Assalomu alaykum do'stlar, Ayubxon kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan Ayubxon von. Do'stlar, bugun ajoyib bir sizlarga video qilmoqchiman. Ya'ni bugun kurashamiz. Ya'ni kurashamiz ham, urushamiz ham. Sizlarga yoqqan mavzu, o'zimni umuman o'ylab qoldim-da, vot trenovka qilyapti Ayubxon. MMA bilan ham ozgina borib shug'ullanib ko'rdi. Endi kachalka. Oxiri mana endi kurashmoqchiman. İyi sparring tushmoqchiman. Bugungi mehmonimiz bizi zalda. Balkim keyingi safar boshqa mehmon bo'lar. Albatta kim bo'lishini xohlasangiz bu yerda kim qiynaylik yoki iPhone'da kimdir qiynalayotganini ko'rgisi kelsa albatta kommentariyada yozing. Kimni chaqirishimizni xohlardingiz? Vaqtlar keladi, xudo xohlasa albatta hamma bilan kurashib chiqamiz. Xullas do'stlar, bugungi mehmonimiz bizni siz taniysiz, men o'ylayman. Tanisangiz albatta buni bildirishingiz mumkin. Bu Mansurbek, ya'ni Yo'lbars TV qizlari. Assalomu alaykum hammaga, qalaysizlar o'rtoqlar? Qizlarda ajali. Yaxshimisiz Mansurbek? Yaxshi keldingizmi? Uvan futbolkalar bilan ajoyib, lekin boshqacha boshlanyapti deb o'ylayman bu hali kontent, chunki kelgan mehmonga o'zini brendi, ya'ni Uvan brendi bilan bo'yga taklif qilyapti. Qoyil, lekin o'sish bor deydi-ku. Aplodisment. Da. Xullas do'stlar, birinchi hozir kurashdan oldin razminka qilib olamiz albatta. Razminka qilib, keyin kurashamiz. Agar sizlarga qiziq bo'lsa, mabodo qiziq bo'lsa, kim bilan urushdi kommentariyada yozib qoldiringlar boya aytib o'tdim. Do'stlar, yangi yilgacha chiroyli janglar bor, turnirlar bor. Albatta, bu turnirlarga sizlar stavka qo'yishingiz mumkin. XBet bilan birga kommentariyada ssilka. iPhone promo kod orqali ro'yxatga o'tsangiz, albatta katta bonusga ega bo'lasiz va bu bonus orqali siz pullaringizni ko'paytirishingiz mumkin. Kommentariyada ssilka, hammalarda kutaman. Mas'ul? Xo'p. Oyga necha pul topyapsan? Oyga? Nimaga? Qizim menga necha pul topasan oyga? Hozir mana shu yerda yashirmayman, oyga shu 2000 dollarga yaqin. 1.5 ming, 2000 dollar turadi. 1.5 ming, 2000 aga oyga. O'zing yaxshi topasan. Yo, bu yerda men savol beraman. Ha, bu yerda faqat sen savol berasan. Xo'p, yaxshi. Sen javob berishing kerak. Jangda ham, yo, kurashda ham shunaqa. Men tirs-tirs qilaman, sen javob berishing kerak. Albatta, hazil. Hozir huzurlar bilan motivatsiya qanaqadir bir haliga. Nima deydi? Sizlar ko'rib turgan bo'lsangiz, zerikarli bo'lib qolayotgan bo'lishi mumkin. Buni tushungan odam tushunadi. Xullas, sapeniks bilan qanaqadir gaplashib. Kelajakka planlar qanaqa? Kelajakka planlar xudo xohlasa, bu planlarim hech kimga aytmayman, chunki aytsam hech qaysi amalga oshmaydi. Amalga oshmasa ham alam, men hech kimga aytmayman. Yeah.
Nöke kıyam bana sana yoldan farkı bilinerdi karele. Bu indi bu kara. Dostlar bana kuraş bulduk. Albatta kim yutkanını, kim küçüldüğünü uzayla hulosa tutup çıkarırlar. Ama benimce üstünlüğü barbar kalbi mende. Ali kendine. Kellem yürgen inen ki şuna kavul etti. Sökün ben. Sökün ama ne bileyim? Yok alıştı bu kadar nasıl bulmayın. Ne yapayım böyle? Boş kim üç bile uğrayın. Aşına kası bulalım. Kuraş bu bile değil mi? Yok kuraş da boksmaz bile. Yok ki kickboks yok ki MMA'mas bile. Xullas do'stlar, albatta kommentariyada o'zingizlar hal qilasizlar kim g'alaba qozonganini. Keyingisida mehmon kim bo'lishini sizlar tanlashingiz mumkin. Albatta bu mening maqsadim, umuman keyingi safar Uzbom TV Murolimni olib kelish, chunki u bilan nuqta qo'yilmagan ajoyib konfliktlarimiz bor o'tmishda. Bu bilan ham oldin urushganmiz, esingizlarda bo'lsa kerak Sankt-Peterburgda. Shuni yakunlamoqchimiz. Do'stlar, keyingi safar xudo xohlasa ikkinchi mehmon kelguncha Mansur bilan biz sparring o'tkazamiz, ya'ni boks bo'yicha. Bu safar kurash, keyingi safar sparring. Albatta videoni kutib qolinglar, kanalda bo'ladi, yaqin orada shu 2-3 kun ichida chiqaraman, harakat qilaman. Qalay Mansurga yoqdimi sizga? Zo'r bo'ldi, prosta. Hozirgina tushunmoqchilikda hisobga olmaganda, balki bu yerda tekkandir yoki bu yerda. Xullas nima bo'lganda ham kim yutganini kommentariyaga yozib qoldiringlar. O'yin bu sportda hamma narsa bo'ladi, shuning uchun ozgincha gaplarga e'tibor bermaymiz o'rtoqlar. Xullas zo'r bo'ldi, keyingi safar MMA da ko'rishguncha xayr deb qolaman, chunki u paytgacha normal turnirga qilib o'zimga qolaman. Sizlarga oldindan xayrlashib qolaman, iPhone'ga yashaysizlar.
Sizlar bilan Ayubxon bo'ldi do'stlar. O'ylaymanki, o'xta yangi format qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Xullas shunaqa gaplar do'stlar. Albatta, yoqqan bo'lsa like bosamiz, kanalga obuna bo'lib qo'yamiz. Keyingi sparingda. Ba-ba-ba. Görüşkünce deyip kalma hamlelerge.